Коррупция har qanday davlat, har qanday jamiyatning rivojlanishiga to'siq bo'lishi barchamizga ma'lum. Shu bois Toshkent shahar davlat soliq boshqarmasi tashabbusi bilan joylarda korrupsiya mavzusida ochiq eshiklar kuni tashkil etilmoqda. Navbatdagi lavhamiz ana shu mavzuda. Korrupsiya dunyo miqyosida hal etilishi lozim bo'lgan global muammolardan biridir. Ushbu illat har qanday davlat va jamiyatning siyosiy, iqtisodiy rivojlanishiga jiddiy putur yetkazadi. Inson huquq va erkinliklarining poymol bo'lishiga olib keladi. Shu bois unga qarshi kurash xalqaro ahamiyat kasb etib, dunyo mamlakatlarining, shu jumladan O'zbekistonning ham muhim siyosiy masalalar qatoridan joy olgan. Kuni kecha O'zbekiston Respublikasi Davlat soliq qo'mitasining soliq texnikumida Toshkent shahar Davlat soliq boshqarmasi tomonidan korrupsiya rivojlanishimizga to'siq mavzusida ochiq eshiklar kuni bo'lib o'tdi. Bizning o'quvchilarimizga o'ziga kerakli bo'lgan juda ham ko'p motivatsiyani olishdi. Albatta bizning bitiruvchilarimiz kelajakda shu soliq organlarida ishlashadi. Shuning uchun bunaqa tadbirlar ko'proq bo'lishini xohlaymiz albatta. Shuningdek, o'quvchilarga korrupsion holatlar tasvirlangan video lavhalar ham namoyish qilindi. Ochilish kuni bo'ldi. Bu o'sha korrupsiya rivojlanishimizga to'siq mavzusida o'tkazilmoqda. Bunda biz o'sha korrupsiya to'g'risida va uni o'sha olib keladigan oqibatlar to'g'risida spikerlarimizdan juda ham teran fikrlarni bilib oldik. Bilmagan ancha bilimlarim rostdan ko'paydi. Shu spikerlarimizga rahmat aytaman. Huquqiy ong va huquqiy madaniyati yuksak bo'lgan insonlar salbiy illat bo'lmish korrupsiyaga yo'l qo'ymaydilar.